Xo'p. Nima bu? Bu черный maskada yuzdagi точка chalarni yo'qotadi. Qayerga ketyapsan? Ha? Bitta zo'r narsa заказ qiluvdim-da, o'sha ketdi. Shu oxiri bir nimani boshlamasang bo'ldi dasan. Bexay, nima endi bu? Asankan tikka qilib ushlab turadigan narsada bu. Men sizlarga o'xshab bukchayib yurmayman endi. Aldashibdi. Deb o'yla. Qo'rqma. Maritlarim sal siyraklashuvdi-yu, o'shanga sochni qalinlashtiradigan narsa surtdim. Kiraver. Bo'ldi endi, shart emas. Sardor, yaxshimisan? Nima bo'ldi? Yo, bu zo'r narsa, просто manimcha sochni birinchi полный to'kib olib turib, keyin qalinroq qilib boshqatdan chiqarsa kerak a. Bolalar, bozorlik qilib kelinglar, YouTube'da zo'r ovqat o'rgandim, qilib beraman. Yo'q, qo'ya qol, tinch o'tiraylik. Zo'r ovqat bo'lsa-chi, ketib chiqib kelamiz. Ay, o'lim ketingiz. Yana o'chitmi? Studentlar, bunaqa zo'r ovqatni bilan oshqozoni ko'tara olmadi.